Bu aka nima tayyorlayapti ekan? Steykmi? Ko'raylikchi. Go'sht, go'sht kesishlari boshqacha. Voy voy voy, qalampirlar. Nima yasayapti? Hozircha masalliqlar to'g'rayapti. Vay vay vay. Ko'ringchi buni. Нормальный narsa tayyorlanibdi. Ko'rib olish kerak. Voy, Hech voy, qachon voy. Xotlanchga Big Bonnni aralashtirib ichmanglar. Xotlanchi mazasi buzilib qoladi. Voy voy voy. Shashlikni suyakka o'ralgan varianti-yu. Suv olib keling. Odam yegisini keltirordi-yu. Vay vay vay.